Biz konkurs e'lon qilamiz. Har biringiz Art Visage tomonidan авторский beauty box yutib olishingiz mumkin. Konkursda ishtirok etishingiz uchun Art Visage akkauntga obuna bo'lishingiz shart va bu eng muhim talabimiz. 10 may kuni konkursimiz natijalari e'lon qilinadi. Biz sizning faolligingiz ballari sistemasini yaratdik. Har bir harakatingiz uchun ma'lum bir ballni qo'lga kiritasiz. Har bir publikatsiyamiz ostida qoldirgan izohingiz uchun 10 ball qo'lga kiritasiz. E'tibor bering. Izohingiz faqatgina smaylikdan iborat bo'lmasin. Bizni storiesda belgilash va xohlagan postimizni repost qilish sizga 20 ball beradi. Qancha ko'p отметка qilsangiz, shuncha ko'p ball olasiz. Bizning storiesimizga reaksiya qoldiring va har bir reaksiya uchun 5 ball olasiz. 10 may kuni 3 ta g'olibimizni aniqlaymiz. G'oliblar Art Visage tomonidan ajoyib авторский beauty boxlarni qo'lga kiritadi. Hammaga omad tilab qolamiz. Konkursimizga 22 aprel kuni start beramiz. Konkursda qatnashish uchun obuna bo'lishni unutmang. Barcha ma'lumotni videoni pastida qoldiramiz.